mana akalar, xormeylar. Salomsizlar, zumsizlar, nima gaplar? Zerikishlar yo'qmi? Qanaqasizlar? Mashinaqami? Xullas, bugun Asakada karantin yengilladi mana, xudo xohlasa juma namozlariga ruxsat berildi, masjidlarimiz ishga tushdi. Ko'p kanallar so'rayapti, o'zim ko'p kanallarimda mana Sarvarbekka yangi kanal qilib berdik. Asakada polniy aytgan joylarga yurib aylanadi, ko'rsatadi sizlarga Asakani. Hozir mana polniy yangi salonda oldamiz, yangi mana remont bo'ldi salonimiz. Ko'ringlar yangi mashinalar mana. Mana aziz do'stlar, bugun sizlarga. Xullas, Sarvarbek o'zi olib ketadi mana shu kanalni mana. Asakada bor yangiliklar hamma yo'qni ko'rsatadi. O'zingizlar like bosib, komment yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Doimo obuna bo'lishni unutmang. Mana aziz do'stlar, bugun sizlar bilan Asaka shahrini bozorini aylanamiz. Mana qani ketdik emas, ha? Bu akada mashina ham kirdi, ustib olsin. Yangi mashinani aylanamiz. Mana ko'rib turganlaringiz, mana avtosalonlarimiz remont bo'lyapti. 4-inch bayatsa, 1-inch bayatsa mana avtomobillarimiz bu yoq dahshat. Zo'r ketyapti. Mana Damaslarimiz ham bor. Mana ko'ryapsizlar. Ko'rib turganlar, avtosalon hozir remontda, shuning uchun mashinalar ham tashqarida turibdi. Avtosalonlarimiz zo'r. Qani ketdik bo'lmasa dalishi. Mana yurganimizdek. Ana xudo xohlasa bugun juma ayyomi. Juma ayyomiga, juma namoziga ham bizning mashinalarga ruxsat berildi, xudo xohlasa. Inshaalloh shukrlarga nasib etdi. Mana hozir masjidda oldidamiz. Asakaning eng katta jami masjidi desek, jami masjidi bo'ladi. Mana musofirdagi akalarim sizlar uchun shundoq chiroyli videolar qilyapti. Aka xudo xohlasa hammalari zo'r oladi. Musofirdagi akalar, opalarimiz, singillarimiz uchun, ukalarimiz uchun. Ana masjid uchun namozga ham tayyorlanishyapti. Inshaalloh bizga ham shu kunlarga nasib qilsin. Sizlarga yetkizdi xudo xohlasa. Videoda olganimizdan keyin, olib bo'lganimizdan keyin albatta namozga kiramiz biz ham. Mana karantin qaqsigida baribir tekshirilyapti. Zo'r bo'lyapti mana bunday qilib yoqlar ko'ramiz. Zo'r mana bu yoqlar, atroflar. Biletlarda juda savdolar boshlandi. Ketyapmiz. Xudo xohlasa mana bozor ichiga ham yaqinlashib qoldik do'stlar. Do'stlar aylandi. Ne aslında falan çekiliyor bu. Bir kılıf kelip. Yaşmışlar, hiç kötüler. Kaç kaydan? Kettim de aydan. Bir kılıf bana. Bana mı ayıttı? Başı döküyorlar ama bir kelime yani açıldı. Kudu kokulası. Karantin payıttan yengil yapsal. Adamlarımız hem köpü ayıp oldu. Aziz dostlar bana körüp durgen ileride kalması zor. Yakşı. Körüp durgen ileride. Romonchalarimiz, maybolar, hamma yo'q sotlar, yo'qlarda endi bu endi boshlanishida. Turganlardek. Kafelarimiz ham ochildi. Xohlasa, o'yki yangi do'kon tushgan, yangi do'konlarni ham ko'rsataman hozir sizlarga. Asakamiz ancha o'zgardi, musofirdagi do'stlar. Mana ko'rib turganlardek, zo'r, hammasi chiroyli, juda ham chiroyli. Men aytdim, oldim, ormaymiz. Zapravka bo'lardi, zapravka buzilib, ishlamagandan keyin mana bu yoqda do'kon qilishib yana ekspluatatsiyaga topshirildi hokimiyat tomonidan. Hokimiyatga, prezidentimizga rahmat deymiz. Mana zo'r chiroyli mana bu. Mana bu sevimli do'konlarimizdan biri deb hisoblaymiz. Assalomu alaykum. Mana bu do'konlarda zo'r do'kon bo'ldi. Mana Ziyonur degan do'konlarimiz ham bor ekan bu yerda. Mana bo'ldi mana shu. Yeni narsalarimiz. Mana haligi to'rtosh. To'rtosh taksistlaringiz ham bu yerda. Ha, to'rtosh taksisi. Keyin mana Asakadan Qoratepaga mana qanaqa raflar ham qo'yilgan. Aziz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin asfaltlarimiz ham cho'tki. Oldin mana bu yerlar duqur-duqur bo'lardi. Ko'rib turganlaringiz hammasi zo'r, hammasi yaxshi va zo'r bo'ladi bundan buyog'i. Asakamiz gullab yashnayapti va gullab yashnaydi.
Albatta mana ko'rib turganingizdek zo'r ketdik mana bozorga chekiramiz. Ey hormaylar, sizlarda charchamayapsizlarmi? Yo'q. Mana bu yerda endi remont boshlandi, bu yerlarda bu chekalarini ham remont qilib gullatishyapti. Aziz do'stlar, hammasi zo'r bo'ladi. Mana ketyapsiz. Oo, qovun tarvuzlarni qaranglar mana. Rasa pishgan paytida hozir. Mendimi 5-chi maytab taniganlar bormi? O'qiganlar bormi 5-chi maytabda? Alohida kelamiz. Bunga ham alohida kelamiz, so'ralsa. Oh! Qovunlarni qaranglar, qovunlarni. Nech pulda aka tarvuz qovunlar? 1200 so'mdan kilosi. Voy dod. Juda ham shirin taom qovun tarvuzlar. Mana. Derek kelibdi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Issiqlarda qiynalmay, karantinlarda yaxshi bo'lib oldinglarmi? Aytyapsiz. Murodjon yaqinroq yuraveraing. Zuki ekta to'lasan ki, men aytaman, yangi ochildi mana aytaman. Voh, mana bu yangi do'konlarni qaranglar mana. Minor. Yangi